Qaytishimda biron nima olib boraymi? Yo'q e, shartmas. Uyda hamma narsa bor. Kelguningizcha issiqqina ovqat ham qilib qo'yaman. Bunda ishim tugashi bilan boraman. Ehtiyot bo'l. Siz ham o'zingiz ehtiyot qiling, jonim. Xayr. Balosan, pari, balosan. Do'stim yaxshimisan? Men Zafarman. Ishlaring yaxshimi? Savdo yaxshi bo'lyaptimi? Shu desang, ayolimga tilla zira olmoqchi edim. Yaxshisidan, tozasidan. Ha, tinchlik. O'ylab qarasam, keling anchadan beri sovg'a bermay qo'ygan ekanman. Ha, bilasan-ku, shunaqa. Eng yaxshi qizga uylanganman. Bu bunga arziydi. Bo'pti. Tushlik payti oldinga o'taman. O'zing yaxshisidan, tozasidan tanlab berarsan. Bo'pti, kelishdik. Charchama do'stim. Qoyil lekin. Ering sendan umuman shubhalanmadi. Nega shubhalansin? Axir men yaxshi kelin, yaxshi ayol rolida yuraman-ku.